Zirak Play kanaliga xush kelibsizlar va bugun biz sizlar bilan birgalikda Granny 2 Remake degan o'yinni o'ynaymiz. Undan oldin do'stlar, videomiz allaqachon boshlangan videomizga bitta like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Короче, men sizlarga shunday чёткий dan чёткий videolarni qo'yib borishni davom etaman. Xo'p, короче, bu o'yin qanday o'yin desalaring, mendan yaxshi bilasizlar. Xo'p, bu Granny 2 Remake ham juda mashhur bo'lib ketdi YouTube'da, ancha просмотр oldi. Men ham hop aktivimni ko'tarish maqsadida mana shu o'yinni o'ynayapman. Hop, короче, video yaxshi ketyapti. Hop, bugungi videomiz albatta qiziq bo'ladi va fikringlarni ham kommentda yozib qoldiringlar va keyingi o'yin qanday o'yin o'ynashimni ham yozib qoldirishinglarni so'rab qolar edim. Hop, mana bu yerdan sakrab bunday yursak, hop, maxfiy yo'llar bor. Короче, kelib bu o'yinda hop yuramiz. Hop, bu yerdan hop maxfiy yo'llardan chiqsak bo'larkan. Bo'ladi. Hop, sekin. Hop, bo xolajonni ko'rib qoldik. Endi xolani ketishini kutish kerak. Yoki xola ketmaysizmi? Hop, yo hozir xola unutadi va ketadi, keyin biz bemalol chiqib mazza qila olamiz. Hop, endi xola ham mana shu tomonga kelayotgan ekanda, shu sasitganimi bilmayman, nimaga kelayotgan. Hop, короче, biz ana shu tomonga bir aylanib kelaylik. Hop, ungacha xola ham bir unutib qo'yar do'stlar. Hop, ha, xola unutdi. Hop, endi sekin qaytamiz. Yana xola ko'rib qolmasa bo'ldi. Короче, bu o'yinda hop Granny xola tog'alar tez yuradi, shuning uchun sakraydigan qo'shgan. Hop, qani ochchi. U vakili pedlakki bugun birinchisiga eshikdan qochiladi doim. Hop, bugun biz ham eshikdan qochishga harakat qilib ko'ramiz. Hop, bu yerga chiqamiz. Chiq братишка. Hop. Hop, endi buni mana shu yerga qo'yib tursak yaxshi. Endi mana yerdan u stangan bor ekan, stanganni olamiz, ol. Hop, endi xolajonim qaysi tomonda ekan do'stlar? Yoki xolajonim bu tomonlarda yo'qmi? Hop, qani. Hop, akalar. Ha, mana tog'a kelyapmiz. Tog'a bilan birinchi tog'a bilan разбор lashamiz. Ha, bunda ko'p turmas ekan do'stlar. Qoching tog'a, qoching. Xo'p, qani. O, xolajonim ham kelyapti. Xola, siz kelmay qo'yavering, o'zim borib otib qo'ya qolaman sizni. Xo'p, uy akalar, tog'ani bo'ynidagi mana mollar qoniga o'xshagan narsa olamiz. Короче, bu nima deganlar uchun mana bu yerdagi maxfiy eshik xonani ochgan. Xo'p, tasha buni. Xo'p, короче, mana bu yerda ochamiz. U akalar Durhendli. Yaxshi akalar, Durhendlini olamiz. Hozircha bizga eshikdan qochgan ikkita narsa bo'ldi. Xo'p, buni ham tashlab olamiz. Xo'p, endi mana shu xonani ham tekshirib olsak, mana shu yerlarda ham ko'p. U akalar crowbar bor ekan. Crowbar ni ham ol, братишка, ol. O'ynatma kengda. Xo'p. Hop, endi bu tomonga suramiz. Xo'p, akalar, короче, bu o'yinga hop, ya'ni 20 ta like yig'salaring, bakni ham qo'shib hard rejimda o'ynayman. Yo, hard rejimda emas, normalda o'ynayman, chunki hardda bular meni bilaman, mazamni qochirib yuborishi mumkin. Xo'p, короче, lavs, bilasizlar, men yolg'on gapirmayman. Xo'p, voy akalar, oyoq sindi. Короче, anu stolgami qayergadir tegib ketdik. Xo'p, qani tezroq yur, братишка. Уже xolang bilan tog'ang ham tirilgandir. Xo'p, qani och eshikni. Xo'p. Endi bir Xo'p, akalar, mana davom etamiz. Короче, mana buni tushir, братишка. Xo'p, buni ham tushir. Qani tushir, tushir. Xo'p, короче, ozgina pauza bo'lib qoldi. Xo'p, bu tog'ajonim spam qilmaganmikin? Yo'q akalar, menimcha 2 minut bo'lmadi hali. Xo'p, buni olamiz. Buni ham sekingina qo'yib kelsak, maqsadga muvofiq ish bo'lardi. Xo'p, keyin akalar yana bitta ish qoladi. Nima ish desalaring, короче, xo'p, qani mana bu yerga o'tir. Xo'p, bunda Santa Clausni ham qo'shsa bo'ladi. Короче, Santa Clausni ham hozircha biz qo'yib olmadik. Qo'yib yuborsak jonga tegadi do'stlar, rosti gap. Xo'p, buni olamiz. Xo'p, sekin tepaga chiqib ketamiz endi. Xo'sh, xola tog'a tirilmadimikin? Xo'p, yo'q aka, tirilmabdi, chunki nimaga desalaring, xo'p, tirilsa ana u jasadi yo'qolsa keyin tirilar ekan. Xo'p, hop, hop, hop. Mayli akalar, Santa Clausni ham ochib qo'yamiz. Bo'ldi, bu bizga kerak emas. U mana aka, ko'ryapsizlar, mana bu qurol bor. Hop. Ko'ryapsizlar akalar, вообще чёткий qurol. Hop, oyog'i tagida yuguryapti. Qoch, qoch, qoch. Hop. Mana shu yerga kirib ketamiz. Yaxshi do'stlar. Ayt akalar, Santa Claus ura olmadi, mana turibdi mana bu yerda yoqimsiz Santa. Hop. Mayli, ursin endi akalar. Hop, bo'lmasam ketmaydi akalar. Ishonaveringlar, peshxona tagiga kirib olsalaring ham ketmaydi. Xo'sh. U akalar, xolajonim o'ldi. Qani tog'a ham shu yerdamiki, tog'ani birinchi o'ldiruvdik. Shuni tog'a ko'rinmayapti. Hop. Bir otaylikchi. Tasodifan tog'aga tegib qolar deb otyapman. Yo tog'ajonimni ost chekib olib, xo'p, iqrorni ko'rib yotganmikin do'stlar, nima deysizlar? Tog'ani ana shunday odati ham bor-da. Xo'p, tog'a menimcha kelgan bo'lsa kerak, qani. Yo'q akalar, shu yerda tog'ajonim ko'rinmayapti. Xo'p. Shu yerda tog'ajonim ko'rinmayapti. Qaysi tomonda ekan do'stlar? Xo'p. Xo'p. Shu yerda tog'a kelmayapti do'stlar. Tog'a qaysi tomonda ekan? Qaysi teshikka bekib oldi ekan do'stlar? Xo'p, mana shu yerga ham bitta otib qo'yaylik. Xo'p. Shu yerda tog'a yo'q. Xo'p. Uxlayotgan bo'lsa ham turish kerak edi do'stlar bu paytgacha. Ha, tog'a yuribdi ana. Hop. Qoch, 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 qoch Santa Claus. Voy akalar, shapatladi. Ha, mana ko'rdi tog'a. Yaxshi. Endigilar raqamni ko'rishimiz kerak edi. Mayli, biz raqam ko'rmaysan, tushunamiz qani. Bir aytishga tushchim. Hop, portlab ketsak akalar, ikkinchi kunda ana shu narsani olib chiqib ketish kerak. Ha, akalar, baglar bor, bilasizlar. Hop. Qaysi raqamni ochib ko'raman? Menimcha 1 yo 2 nimikin. Xo'sh, 2ni ochib ko'ramiz. Voy! 2ni ochsam portlab ketdim. Xo'p, mayli endi do'stlar, 1 ochib ana shu podarkamizni olib ketamiz va bu o'yindan qochib ketamiz. Xo'p, video zapisi yaxshi cho'tga ketibdi. Xo'p, qani to'g'ri bratishga вообще это uyquchi bola ekanda bu do'stlar, вообще uxlaverib tur. Xo'p, xo'p. Xo'p, endi akalar bir ochishimiz kerak, boshqa qaysi raqam qoldi o'zi to'g'rimi? Xo'p, yaxshi bekitdik. Xo'sh, ketobmiz. Endi 2 1 ochishimiz kerak, 1. Ana, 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 ana. Xo'p. 1 och, o'zi 1 ochishim kerak, lekin qandaydir 2ni ochib yubordim. Xo'p. Ushla buni, loy, ushla. Xo'p. Ana ketdik. Xo'p, agar Xola tog'a kelsa, mana shu tomonga ham yashirsa bo'lar ekan, urmas ekan xola ham, tog'a ham. Xo'p. Voy, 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 tog'ajonim, o'zi tog'a mana shu tomonga aytdim, nos tufragan tushib turadi deb. Xo'p. Xo'p, mayli, bekitib turamiz. Ha, unutdi tog'a. Xo'p. Tog'a unutmabdi-yu. Xo'p, mayli. Endi kelishini kutish kerak. Do'stlar, unutmadi u hozir tog'ajonim. Bilmayman nimaga, lekin unutish kerak edi. Biz pastga tushib ketishimiz kerak ekanda, mayli endi. 3-kun akalar, уже easy 3-kun. Voy, loy bo'ldi. Xo'p, mayli. Bu o'yinni ham ekspert o'ynab ko'rish kerak, lekin xo'p, osonroq bo'lsa kerak. Xo'p. Qoch bu tomonga. Xo'p, endi tog'a endi loyda akalar nima qilish kerak boshqa? Tog'a hozir loylik qilmaganda biz xo'p, qochib ketgan bo'lardik. Qani. Xo'p, tog'a ana shu narsadan ham tirilib qolar ekan. Ehtiyot bo'lish kerak. Xo'p. Qani. Qo'y. Xo'p, endi qulatish kerak bularni. Ha, tog'a mana. Xo'p, xola qani endi? Xolani ham uxlatish kerak. Xo'p. Xola tepada bo'lsa kerak. Xo'p. Xola jiyonim qaysi tomonda ekan do'stlar? Yo, xola surib yubordim bu yerlarda. Xo'p, cho'da tog'a xolaga men mana xola. Va uyda tog'a xola eshitmaganlikka olib yurardi. Mana ana survordik do'stlar, survordik. Va do'stlar, mana Granny 2 Remake degan o'yindan ham qochdik. Короче, mana 8 pul berdi. Hop, men bu pulga pullarni to'plab bak sotib olib, keyingi videolarimizda ham shuni ikkinchi qismini chiqaraman. Hammalaringga xayr, joningiz sog' bo'lsin.